yaponiya janubiy koreya va aqsh yapon dengizida mashg'ulotlarni boshladi janubiy koreya aqsh va yaponiya harbiy dengiz kuchlarining raketalarga qarshi mudofaa bo'yicha qo'shma mashg'ulotlari koreya yarim orolidagi vaziyatning yangi keskinlashuvi fonida o'tkazilmoqda ittifoqchilar harbiy hamkorlikni chuqurlashtirayapti. janubiy koreya aqsh va yaponiya yapon dengizining xalqaro suvlarida raketaga qarshi mudofaa mashqlarini boshladi 17 aprel dushanba kuni mashg'ulotlarda janubiy koreyaning dan ortiq harbiy samolyotlari jumladan f 35 a f 15 k va kf 16 qiruvchi samolyotlari shuningdek aqsh harbiy havo kuchlarining 40 ga yaqin samolyotlari jumladan f 16 qiruvchi samolyotlari dengiz piyodalari korpusining a 10 va f 35 b hujumkor samolyotlari f a o'n reaktiv samolyotlari qatnashmoqda bundan tashqari ularda janubiy koreyaning yolgok yi -E isminetsi amerikaning USS s binfold raketa isminetsi va yaponiyaning atago kemalari ishtirok etmoqda qo'shma harbiy mashg'ulotlar xavfsizlik sohasidagi hamkorlikni chuqurlashtirish va koreya xalq demokratik respublikasi tomonidan olib borilayotgan raketa tahdidlariga samaraliroq qarshi turishga qaratilgan deb xabar berdi janubiy koreya harbiy dengiz kuchlari ularning maqsadi uch mamlakat qiruvchi samolyotlarning o'zaro muvofiqligi va kombinatsiyalangan operatsion imkoniyatlarini oshirish manyoverlar diplomatik va harbiy hamkorlikni kuchaytirish doirasida raketalarga qarshi va suv osti kemalariga qarshi mudofaa mashg'ulotlarini mut muntazam o'tkazish bo'yicha uch tomonlama muzokaralar yakunlari bo'yicha vashingtondagi kelishuvdan bir necha kun o'tib o'tkazilmoqda